4-fevral kuni Professional futbol ligasi ilk bor ommaviy axborot vositalari oldida ochiq moliyaviy hisobot topshirdi. PFL bosh direktori Diyor Imomxo'jayev so'zga chiqib, 2021-yildagi kirim chiqimlar, erishilgan yutuqlar va kamchiliklar haqida gapirdi. Biz bugun sizlarga aytadigan narsamiz, O'zbekiston professional futbol ligasi 1 yil davomida qancha pul topdi va 1 yil davomida nimalarga qancha pul sarfladi. Demak, bu yil bize badal pullaridan topishimiz kerak bo'lgan ko'rsatkich bu 6 milyard 300 million so'm bo'lishi kerak edi. Chunki bizada o'zingiz bilasizlar, ikkita degan narsa emas. Superligamizda badal puli 350 million so'm qilib belgilangan. Pro ligada 100 million so'm, birinchi ligada 50 million so'm. Yil avvalida badal puli Superligada 500 million so'm edi. Biz uni 350 million so'mga tushirdik, ya'ni 40% kamaytirdik. Pro liga va birinchi ligani badal pullarini biz 50% ga kamaytirdik, ya'ni teng yarmini olib tashladik. Va tarixda birinchi marta biz ayollar futboli va futzal rivojlantirish uchun badal pullardan voz kechdik. Legioner futbolchi uchun olinadigan pul bizda 40 million so'm. Legioner saviyasi bu bevosita klub daxildor, klub javob berish kerak bu narsaga. Shuning uchun bizda 40 million. Lekin bundan tashqari yana chegirmalarimiz bor. Misol uchun biror klubda ketma-ket 2-chi mavsum to'p surishsa, agar futbolchi, u 50% ga qisqaradi bu pul. Bundan tashqari O'zbekistonda shunaqangi legionerlarimiz bor, 5 yildan buyon to'p surib kelyapti. Unaqa futbolchilardan hech qanaqa pul olinmaydi. Oldingi yillarda mana shu tartib intizom jarimalari badal legionerlar aralashtirib PFL faoliyatiga ishlatilgan. Biz bu yildan boshlab birinchi marta tartib intizom jarimalarini to'la-to'kis O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga o'tkazib beramiz. Bolalar o'smirlar futbolini rivojlantirish uchun. Kamida 500 million so'm biz shunchaki bolalar futbolini rivojlantirishga o'tkazib beramiz. 2021 yilda 16 milliardga yaqin pul ishlab topdik. Xo'p, bu yog'iga endi chiqimlarga o'tamiz. Bu hakamlar, inspektorlar va komissarlarga to'langan gonorar miqdori. Demak, bu salkam 6 milliardga yaqin. Ya'ni boy aytganimizdek, biz klublarimizdan badal puli 6 milliard 300 million ishimiz kerak edi-ku. Ya'ni o'z-o'zidan ko'rib olsangiz bo'ladi, klublarimizdan olayotgan badal pulimiz to'la-to'kis hakamlarga sarflanadi. Eng katta yutuqlarimizdan bittasi, biz klublarimizni hakamlarga pul berish siyosatini to'liq to'xtatdik. Klublarimiz hakamlarni bordi keldisi, yashashi va ovqatlanish xarajatini ham ko'targan shu kungacha. Endilikda hakamlarimizni bordi keldisi va hakamlarimizni atellarda yashash xarajatlari ham o'zimiz tomonimizdan qoplanadi. Jamoalardan pul olmaydigan tashkilotga avval aylanib olishimiz kerak va undan keyin jamoalarga pul beradigan tashkilotga aylanishimiz kerak. Chunki bilasizlar, La Liga ishtirokchilari qancha pul oladi, APL ishtirokchilari qancha pul oladi, teletranslyatsiyalardan topadi endi ular asosiy daromadini. Biz ham shunga borishimiz kerak. Teletranslyatsiya haqida gap ketganda, biz hozircha mana o'sha Eleven Sports bilan ishlab, 1 yil davomida 36 ming yevroga yaqin pul to'pladik. Internet translyatsiya orqali, betting huquqi orqali o'sha 36 ming yevroga yaqin pul to'pladik. Kelajakda shu sifra oshib borishi kerak. Misol uchun, sport telekanali bilan ishlaymizmi, UzReport bilan ishlaymizmi yoki boshqa telekanallardan, bizning asosiy maqsadimiz mana shu sifrani ko'paytirish. Shu sifra ko'paygandan keyin biz shuni futbol klublariga bo'lib berishni boshlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni asosiy maqsadimiz shu. Men juda ham bitta orzu qiladigan narsam bor. Bu Angliyada juda zo'r yo'lga qo'yilgan. Mana Cambridge universitetlari bor, Amerikada bor. Amerika futboli bor-ku, o'sha beysbol. Bilasizlar, eng zo'r qaymog'i bu talabalar o'rtasidagi musobaqada. Instituslarimizda ham, oliy ta'lim muassasalarimizda ham shunaqa akukalarimiz tahsil olishyapti. Iqtidori bor, zo'r, lekin ota-onasi qo'ymagan, o'qiysan degan. Ya'ni kelajakda universitetlar o'rtasidagi zo'r musobaqaga ega bo'lsak, misol uchun kursdoshlari kelib muxlislik qiladi, voy rektorlari, prorektorlari, dekanlari, u shunaqangi zo'r narsa bo'ladi, buni tasavvur qilish ham qiyin-da, misol uchun. Angliyada ham qanaqadir universitet jamoasi MU bilan tushib qolsa, kubokda. Bitta Old Traffordga borib o'ynaganligi uchun chiptani 5% miqdoridan oladi. Men hozir aniq bilmayman. O'sha 5% Old Trafforddan olgan puli uni 1 yillik xarajatidan ko'p bo'ladi. Bir marta MU bilan o'ynash uni shu darajada xohlaydi. Biz shuning uchun shunaqa narsa xohlayapmiz. Mana bu yildan boshlab 2-chi ligalarni har bitta hududda g'olib bo'lgan jamoani O'zbekiston kubogiga qo'shyapmiz. 2-chi ligada Unirate degan jamoa paydo bo'lgan. Xalqaro o'qish tashkil qilishganda, xalqaro universiteti bor Unirate degan. Kollej qilyapti, maktab qilishyapti. Pachimuchkasi bor, ya'ni katta. Shunda tahsil olayotgan o'quvchilardan, talabalardan jamoa tuzib o'ynashmoqchi. Davlatdan pul so'ramayapti, yer so'ramayapti, ligota so'ramayapti, lekin jamoa qilmoqchi. Nega biz shunaqa kamandani topib olib chiqmaslik kerak? Turon ham xuddi shunaqa chiqib kelgan. Turon hali 2-chi ligada o'ynayotgan paytida o'sha rahbarlari kelishgan, gaplashganmiz, xuddi shunaqa proyekt bo'ldi. Endi
2022 yılki mavsumda 31 oktyabrda odatda e'lon qiladi UFK. Shu paytda agar UFK litsenziyasini olmasa Superligada nechinchi o'rinni olishdan qat'iy nazar biz jamoani Pro Ligaga tushirib yuborishimiz kerak. Butun dunyo shunaqa ishlaydi. Yaponiyaning modelini olishimiz kerak. Yaponiyaga havas qilsak hech narsa yutqizmaymiz. Juda ko'p jab qiladi. Yaponiyada 53 ta klub o'tdimi? 54 ta klubi litsenziyani oladi. Yapon klublari uchun bu odatiy hol. Yaponiyaning birinchi liga klubi ham UFK'ning litsenziyasini o'ynab klub oladi. Futbolchilarni sug'urtalash va statistika. Demak, 554 million 773 ming so'mga biz o'zimizdan ro'yxatdan o'tayotgan boy o'sha lazi aytgan sifradagi ham futbolchini biz sug'urtalaymiz. Mana o'sha rahmatli futbolchi bor edi, Samarqand Dinamoda o'ynagan. Sayt. Uni sug'urtasi shunaqangi bo'lganki, o'sha o'zingiz bilasizlar, Lokomotiv stadionida adashmasam jarohat oldi. Uni sug'urtasiga, unga sug'urtalagan polisiga beriladigan narsa bitta bint bilan nimadir bo'lgandi. U futbolchi shunchaki qoldirib ketilgan Toshkentda klinikada hech kim xabar ham olmagan, qaramagan ham. Keyinchalik uni shu jarohati rakka olib keldi, boshqa qildi. Bitta futbolchi shunchaki nobud bo'ldi-da. Shunchaki. Jahonda o'zingiz bilasizlar, u Cristiano Ronaldo bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, hammasini oyog'idan tortib, bilagi bo'ladimi, hammasi sug'urtalangan. Sug'urta kompaniyalari ulkitida yostiq ko'tarib yuradi. Shu jarohat olmasa men million to'lashim kerak degan narsa-da. Apexdan pul olamiz. Apexdan olgan pulimizni ma'lum qismini futbolchilarimiz sug'urtalash uchun qaytaramiz. Bugungi kunga kelib, har bitta futbolchimizga sug'urta polisi taxminan 35 million so'mga. Endi 35 million degani sug'urta polisi tushunish kerak, hisob-kitobi bor. 35 million eng yomon narsa deb beriladi. Ma'no nimaligini aytib o'tirmayman endi. Va biz har bitta klubga kontraktiga majburan qo'shtirganmiz. Mana 2 yil bo'lyapti shu narsani. Agar bizani sug'urta polisimizdan olinadigan pul futbolchini salomatligiga yetmasa, klub qoplab berish kerak. O'zi butun dunyoda shunaqa. Bizda futbolchi travma olsa, bo'ldi, banjiga tashlab ketgan tamom. Ya'ni bu yordam. Endi statistika masalasi. Biz 164 million so'm chiqim qildik. Bundan oldingi yili 40 ming yevro chiqim qilganmiz. 40 ming yevro degani taxminan 450 million atrofida, lekin instant bilan ishlaganmiz. Masalaga farqini tushuntiraman. Instant bilan ishlashda bitta yaxshi narsasi borki, xorijdan jamoalar bizani futbolchilarni sotib olmoqchi bo'lsa, instantdagi statistikaga qaraydi. Bu yerda Shomurodov bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Ya'ni instantda anaqasi ko'p, auditoriyasi ko'p. U Germaniya chempionatidan boshqami birga ishlaydi. Instantda foydasi shu. Xuddi shunaqa statistikani biz mahalliy mutaxassislarimiz bilan ham qila olamiz. Instantniki bilan bir xil. Lekin biz bunga 164 million sarfladik. 450 million qatta bu qatta. Biz klublarimizga buni berdik. Qo'shimcha ish o'rinlari yaratdik o'zimizdan borlar bilan. Lekin buni NITO tomoni buni chet el kuzatmaydi. Bu faqatgina murabbiylarimizga yordam uchun. Shunda ham qudrat cho'tda bo'lsa, nechta trener foydalanadi hozir bundan? 10 ta. Bizda nechta trener bor, nechtasi foydalanadi? Musobaqaga ketkazadigan pulimiz 16 milliarddan oshiq. Mana budimiz boyligimiz. 15 milliarddan ko'prog'i biz topayotgan pul. Ya'ni biz bugungi kunga topadigan pulimiz hozir biz minusda turgan bo'lishimiz mumkin. Lekin bu Coca-Cola'dan yoki boshqa homiylarimizdan o'tgan yil topgan pullarimiz bilan qo'shilgandagi holatimiz. Ya'ni biz minusda emasmiz. Xudoga ming xatoshik hozirgi plusdamiz. Lekin bugungi kundan boshlab agar yaxshi ishlamasak, qo'shimcha homiylar topmaydigan bo'lsak, biz to'pikdamiz. Ayollarni badal pulidan kechayotganimizda 50 million ayollardan badal pul olingan. Mana biz voz kechdigi o'zi sabab shu 50 millionni shu ayollarni o'ziga beringlar, ekipirovkasini to'g'irlab beringlar, vitaminizatsiya olib beringlar ayollarga, singillarimiz, opalarimiz misol uchun deb berdik. Ayrim klublarimiz bu 50 million o malades profil voz kechdi dedi. Boshqa narsa ketdi. Ayollarga sarflangani yo'q. Biz o'ylab qoldik, 50 milliondan voz kechmasdan, bir simiga tegmasdan o'ziga mukofot qilib berganimiz yaxshi ekan deb o'zi bir jamoaga. Chunki ba'zi bir jamoalarimiz bor, ko'rdinglar misol uchun. Vodiydan Navoiyga ayollarni Nexia'ning ichiga to'rttasini tiqib 15 soat u yoqqa olib boradi. 15 soat Nexia'da yurib qo'yildi, men gaplashaman misol uchun. Ayollar qanaqa ishib ketadi, boshqa qiladi. U ayol futbolchi tushib futbol o'ynash kerak 90 min. Ya'ni abratda xuddi shunaqa o'tirib 15 soat qaytib kelish kerak. Odamni o'ldirishda bu narsa. Shuning uchun ham biz klublarning smetasini UEFA bilan kelishadigan qilishimiz sababi UEFA'da bitta-bitta o'tirib tekshirishyapti. Bolalar futboliga necha pul beryapti? Ayollar futboliga qancha ajratyapti? Futzal qolgan puliga mayli Ronaldo olib kelmaydimi misol uchun? Bugungi kunda yana bitta VAR texnologiyasini sotib olish zaruriyati bizda mavjud. FIFA hisob raqamida yana bitta VAR texnologiyasini sotib olish uchun pul bor, mavjud. Agar misol uchun o'shani ham xudo xohlasa o'tkazib beradigan bo'lsak, boy aytganimdek, mana bu pulni o'tkazib beradigan bo'lsak, bizani kunda bugungi hisobimizda taxminan 1 milliard, 1.5 milliard pul bo'ladi.
faoliyatimizni yana davom ettirishga. Anjumanning 2-qismida PFL vakillari jurnalistlarning Superliga formati, Osiyo Chempionlar Ligasining kuz-bahor tizimiga o'tishi, jamoalardagi muammolar haqidagi savollariga javob berishdi. Biz 2 ta 12 talik liga haqida o'ylaganmiz-da. 2 ta 12 talik liga haqida. Odamlar noto'g'ri tushunadi, nega bu 12 taga yopishib olgan degan. Men juda xohlardim 20 talik liga bo'lsa. Angliya bilan Ispaniya ligasi bor-ku, eng zo'r liga. 19 ta uyda, 19 ta mehmonda o'ynaydigan. Lekin uning uchun o'zi 20 ta jamoasi bo'lish kerak-da o'zining. Ularni bir 50 ga yaqin jamoasi borligi uchun 20 ta La Liga qiladi. Xohlasa 24 ta championship qiladi, misol uchun, to'g'rimi? O'zi bizda mana 12 ta klubimiz litsenziyalash talabini oldi deganimiz, 12 ta yaroqli klubimiz bor degan. To'g'rimi? O'zi aytib turibdi. Mana biz gapdan gap chiqib qoldik hozir. 12 ta yaroqli klubimiz bor, lekin 14 ta La Liga qildik, to'g'rimi o'rtada? Sport prinsiplariga zid borib qildik-da. Lekin futbol faqatgina uni rivojini o'ylaydigan odamlardan iborat emas, deymi, misol uchun. Mana Superligamiz ahvoli, mana Superligamiz ahvoli deb yoziladi bir xil kommentlar. E'tibor berasizlar, 90% da jamoalar orqali keladi shu narsa, misol uchun. Shunchaki jamoa bor, klub bor. Bizda shu paytgacha jamoa bo'lgan. Men sizlarga yana bitta narsani aytishim kerak. Bugungi kungacha 2022 yilga keldik. O'zbekistonda professional futbol klub nima degan savolga javob bo'lmagan, bilasizmi? Muammoli klublarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, 10 yildan beri o'sha klublar, 10 yildan beri o'sha klublar. Navbahor oxirgi 3 yilda qanchalik o'sganligini bilasizmi, misol uchun? Nafaqat infrastruktura tomonidan. Nechta yuridik ishlarda qatnashdi. Kimlar bilan sudlashmadi, kaskacha chiqdi, boshqa. Zato ularga shunaqangi zo'r uroq bo'ldi bu narsa, o'rganishdi-da. Klublarimiz shu yo'lga chiqish kerak, mana sekin-sekin. Lekin nega uni oyligini bermayapsan? Biz anaqa emasmiz, uni har bittasini ichki ishiga aralashtirib turib, boshqa turib. Lekin misol uchun siz Buxoro klubida ishlayapsiz-a, misol uchun. 3 oydan beri oylik olmayapsiz, to'g'rimi? Misol uchun aytaylik. Siz bizaga murojaat qilmaguningizcha biz unda kursda bo'lmaymiz. Bu yerga qo'yib qo'ygan kameramiz, qanaqada proslushkamiz yo'q bizani. Futbolchi ham murabbiy aytdi, menga dedi, 5 oydan beri oylik bermayapti dedi bir futbolchi. Nega kelmadi? Nega yetmadi? Asosiy maqsadimiz faqat Osiyoni yutib tashab kayf qilib o'tirish bo'lish kerak emas. Asosiy maqsadimiz Eldor Shomurodov yo'nalishini borki, butun futbolga aniq qurish kerak menimcha. Haqiqiy futbol baribir o'sha yerda. Arab mamlakatlari shuncha muammoda ham kamida 10 marta yutdan aniq liga chempionov. Shu joyda qo'shimcha qilib ketaymi? Bundan tashqari bu Osiyo futbol konfederatsiyasida ham hali kuz bahor tizimiga o'tgan deb hozir aytish 100% to'g'ri bo'lmaydi. Sababi taqvimini e'lon qildi 2022 yil uchun oxirgi musobaqalar taqvimini, lekin u yerda to'g'ri, masalan, uchun Osiyo Chempionlar Ligasini hal qiluvchi play-off bosqichlari 2023 yilga o'tib qolgan bo'lsa ham, lekin OFK o'sha e'lon qilingan matnga e'tibor beradigan bo'lsanglar, kuz bahor tizimiga o'tdik deb yozmagan. Bu balkim katta ehtimol bilanki 2022 yildagi musobaqalarni soni juda ham ko'payib ketgandan va taqvimga kiritish qiyin bo'lgandan bo'lishi ham mumkin. Men sizga Surxon bo'yicha endi javob beraman gapingizga. Aslida Surxondaryo oldindan faqat Toshkentda o'ynamoqchi edi, bilasizmi? Biz o'zingizni joyingizga borib, o'zingizni muxlislaring ko'z o'ngida o'ynaysan deganimiz uchun o'ynayotuvdi borib. Qayta faqat Toshkentda yashayotuvdi, xabaringiz bor-a? Bizni shu talab qo'yganligimiz uchun bugungi Surxondaryoning yangi rahbarlari o'sha stadionni rekonstruksiya qilmoqchi. Shagnazad va Shagov periodda bu. Endi markazlashib ketish degan narsani biz sun'iy tartibga solish kerak. Masalan, odamlar aytadi, hamma viloyatdan oliy ligada komanda bo'lish kerak dedi. Zo'r misol uchun, lekin sport prinsipichi. Bunda olib qarasangiz, Londondan ham komanda ko'p. To'g'rimi? Chelsea, Arsenal, Tottenham, West Ham, Crystal Palace, Fulham bor-ku misol uchun komandalari. Ular hamma komanda Londondan bo'lib ketdi. Ani Southamptonda yoki boshqa yerda komanda bo'lmay qoldimi? U tabiiy rivojlanish kerak. Biz misol uchun Surxonga o'sha payt ketganmiz. Faqat Toshkentda treningovka qilib, Toshkentning mehmonxonalarida yashab, o'zini viloyatiga borib o'ynashga muxlislarga nisbatan hurmatsizlik-da. Chunki o'sha yerdagi bolalar, akademiyani bolasi rivojlanish uchun ham o'zini treningovka tugagandan keyin panjaradan qarab turish kerak-da. Asosiy tarkib treningovka qilayotganini ko'rish uchun, to'g'rimi? U yo'q bo'lsa umuman u bolalar hammasi nima qilib? Zo'r-da, osonda bu. Pul topmaydi. Pulni tayyor bitta kompaniya berib turibdi. Osonlikka intiladi. Shuning uchun Surxondaryo bilan hozirgi kunda Qizilqum haqida yaxshi fikrdaman. Xuddi xohlasa yaxshi qo'llab o'tayotdi deb hisoblaymiz.